Moskvada o'tkazilgan eng go'zal migrant ko'rik tanlovida o'zbekistonlik qiz g'alaba qozondi. Rossiya poytaxti Moskva shahrida muhojir qizlar o'rtasida go'zallik tanlovi bo'lib o'tdi. G'oliblikni o'zbekistonlik Rushana Karimova qo'lga kiritdi. Bu haqda Sputnik nashri xabar berdi. Qayd etilishicha, g'olib finalda lazgi raqsini ijro etib, hakamlar hay'atini lol qoldirgan. Sovrin sifatida u Moskva moliya va huquq universitetida o'qish uchun sertifikatni qo'lga kiritgan. Ma'lum qilinishicha, Rushana Karimova biznes bilan shug'ullanadi. Bo'sh vaqtini vizajistikaga sarflaydi. Bundan tashqari, u ingliz tilini o'rganmoqda. Shuning uchun u tadbir so'ngida nutqining bir qismini chet tilida talaffuz qila olgan. Tadbir Rossiyadagi muhojirlar federatsiyasi tomonidan tashkil etilgan. Unda 13 davlatdan kelgan 50 nafar qiz qatnashgan. Biroq finalgacha Tojikiston, Qirg'iziston, Turkmaniston va O'zbekiston Rossiyadan kelgan 10 nafar qiz yetib borgan. UzAuto Motors kompaniyasi Chevrolet Onix avtomobili sotuvi qachondan boshlanishini ma'lum qildi. Bu haqda Everyday UZ muxbiri xabar qildi. Ma'lum bo'lishicha, kompaniyaga ushbu masala yuzasidan ko'plab savollar kelib tushmoqda. Kompaniya shularni inobatga olib, yangi model sotuvi qachondan boshlanishini ochiqladi. Ta'kidlanishicha, Chevrolet Onix avtomobili 2022 yil oxiri, 2023 yil boshida sotuvga chiqariladi. Tolibonning asosiy daromadi nima ekanligi ma'lum qilindi. Tolibon hukmronligidagi Afg'onistonning kelgusida xorijiy mamlakatlar, xususan Rossiya bilan aloqalari qay yo'ldan boradi? Bugun Tolibonning asosiy daromad manbai nima? Toliblar avvalgidek axloq politsiyalarini tiklaydimi? Bu kabi savollarga Tolibon harakati vakili Zabihulla Mujohid Da'as muxbiri bilan muloqotda javob berdi. Mujohid Qobul aeroporti atrofidagi muloqotda Rossiyaga xalqaro reyslarni tiklash rejalashtirayotganini ma'lum qilgan. Biz Qobuldan xalqaro reyslarni qayta tiklash ustida ishlayapmiz, lekin ba'zi qiyinchiliklar mavjud. Xalqaro standartlarga ko'ra, aeroport va bortda xavfsizlik standartlariga rioya qilish uchun mas'ul bo'lgan tashkilot bo'lish kerak. Biz hozirda shunday tashkilotni qidirmoqdamiz, lekin qidiruv hali natija bermadi, degan u. Mujohid Rossiyaga ham xalqaro reyslarni tiklash rejalashtirayotganini ta'kidlagan. Biz barcha davlatlar bilan munosabatlar o'rnatishga harakat qilyapmiz. Gap diplomatik munosabatlar haqida ketyapti. Ularsiz keyingi hamkorliklar shunchaki mumkin emas. Biz Rossiya bilan asosan hukumatimizni tan olish va elchixona ochish bo'yicha muzokaralar olib boryapmiz. Bu masalalarni hal qilish hamkorliklarning yanada kengayishiga zamin yaratadi, degan u jurnalistning Tolibon Rossiya bilan qaysi sohalarda hamkorlik qilishini rejalashtirgan degan savoliga. Jurnalist Mujohiddan Tolibon Afg'onistonning Moskvadagi elchixonasida kadrlar almashinuvini nazarda tutgan yoki yo'qligi haqida so'ragan. Mujohidga ko'ra, bu masalani Afg'oniston Islom Amirligi Tashqi ishlar vazirligi hal qilishi kerak. Hozirgi Afg'onistonning Moskvadagi elchixonasi va Rossiyaning Qobuldagi elchixonasi odatdagidek ish boshlashi muhim. Shundan so'ng biz diplomatik xodimlarni o'zgartirish masalasini ko'rib chiqamiz. O'z vazifalarini to'g'ri bajarmagan xodimlar chetlatilishi mumkin, degan u. Mujohidning ta'kidlashicha, harakat barcha davlatlar bilan hamkorlik qilishga umid qilmoqda. Rossiya iqtisodiy jihatdan muhim davlat. Rossiya va boshqa davlatlar Afg'onistonni tiklashga yordam berishi mumkin. Biz bunday yordamni mamnuniyat bilan qabul qilamiz va moliyaviy yordamni kutamiz, degan harakat vakili. Mujohid bugungi kunda toliblarning asosiy daromad manbai nima ekaniga ham aniqlik kiritgan. Unga ko'ra, harakat asosan bojxona va soliqlardan daromad topmoqda. Kelgusida biz foydali qazilmalardan daromad olishni rejalashtirganmiz, degan Mujohid.